saudiya arabistonini shimolidan bo'lgan bir doktora ayol hikoya qilib beryapti ota onasining boshidan o'tgan voqeani Aytadilar-ki, bir oilada 12 ta o'g'il va bir qiz bor ekan o'sha qiz endi balog'atga yetgan 16-17 yoshlarda va bir akasi bilan shu qiz bir onadan qolgan akalarining hammasi boshqa onadan ekan u qiz saraton kasali bilan og'rib qoldi deydi ota va akalar singillarini qizlarini riyozga olib kelishdi poytaxtga davolanib yurishuvdiki qiz televideniyadan ko'rdi mumkin gazeta o'qidi xabar topdi amerikada bu qizning kasalini davosi bor ekan ammo u oila o'rtoxol oila edi hammalar aka uka akalari uylangan hammalarini uylari bor o'rta hol odamlar edi boy odamlar emas edi ota ham akalar ham qiz so'radida endi amerikaga olib borib davolatmaysizmi otajon deyapti akalarga aytyapti u qizni yashagisi kelyapti riyozda tushurib yetdiki kasalning shifosi yo'q unga davosi yo'q amerikada bor ekan dorisi eshitgan odam payg'ambar alayhissalom aytganlar ama deganlar o'limga yo'liqqan odam cho'kayotgan odamga o'xshaydi cho'kayotgan odam bir xasni ushlab bo'lsa ham najot kutadi undan qiz ham yashagisi kelib so'rayapti ammo otalar akalar hammasi yo'q deyishdi işte. chunki ko'zlari yetmayapti qiz baribir bu qiz o'ladi de işte deyishyapti <coughs> u amerikaga shuncha pul sarflab isrof qilish nima kerak bizga og'ir bo'ladi deb xullas ota ham jumla akalar ham yo'q deyishdi işte. faqatgina ona bir aka ichi kuyyapti singlisiga u akasi uylangan uyi uyi xotini bilan o'zi bilan sheriklikda uylari o'rta hol odam shu aka singlisiga rahm qilib amerikaga ketishga tayyorgarlik ko'ra boshladi deydi xotiniga aytmasdan uyini garovga qo'yib pul oldi ayoli bilib qolgach janjalni to'polonni qilib otasinika ketib qoldi to qaroringdan qaytsang uyga kelaman dedi akalar ham qarshi ota ham qarshi ammo ona bir jigar aka singlisini olib amerikaga ketdi deydi sakkiz oy yashashdi amerikada sakkiz oy davolatdi sakkiz oydan keyin singili vafot qildi ammo u uyning puli hammasi butun bor yo'g'i u akani sakkiz oyga sarf bo'ldi singil uchun singilga sakkiz oy yaxshi hayotni yashatdi akasi rahm qilib umidlantirib sakkiz oydan keyin vafot qildi saforat elchixona orqali qizning jasadini saudiyaga olib kelishdi saudiyada u akani ota va akalarining malomati uysiz qolgan xotinning janjali kutib turardi malomatga qoldi u bechora keyin kelgandan keyin uyi yo'q ishi ham sakkiz oyda ishdan ham ayrilgan oxiri bir e, firmaga ishga kirib taksilik qila boshladi shunday qilib kun kechira boshladi ijaralarga yashab yurdi uyi yo'q ekan hech kim yordam bermayapti san o'zing qilding endi o'zingdan ko'r deyishdi i̇şte. ammo bir ikki oydan keyin bir advokat keldi saudiyani boshqa tomonidan o'sha qiz bilan akaning vafot qilib ketgan onasi vafot qilib ketgan ekanda vafot qilib ketgan onasini qarindoshlari bor ekan bir odam katta yer egasi boy odam ekanu ammo hech kimi yo'q ekan va o'sha kalola usuli deydi merosda o'sha orqali bu bola o'sha odamga meros sorlib qolibdi advokat shuni izlab ketdi katta yer bunga merosga o'tdi oxiri hujjatlar bitdi merosni olgandan keyin u haligi aka bir oz qism yerni sotibdida sotilgan uyini qaytarib olibdi ammo ayolning nomiga rasmiylashtiribdi hujjatni ayolning nomidagi uy hujjatini va taloq yozilgan hujjatni qo'shib ayoliga berbori ayoli o'rtaga odam qo'yib yarashishga harakat qilibdi ammo yigit voz kechdi u ayoldan so'ngra qolgan yerga dehqonchilik qilib olloh unga shunday baraka berdiki deydi xuddi osmondan chelaklab yog'ilganday suv yomg'ir yoqqanday pul yog'ilib kelardi unga nihoyatda omadi yurishib ketdi deydi hamma hayron bunga tezda boyib ketdi haligi yerlarga hosil ekib shunda u yigitning o'zi aytdiki singlim jon berayotganda odatda odamlar muhtazar holat deyiladi muxtador degani o'limga yo'liqqan odam o'lim holati muxtador holatda hamma kalima aytadi o'zi aytolmasa yonidagilar aytib turadi ammo singlim deyapti de o'sha mahalda ey robbim deb duo qilayotgan ekan ey robbim akamni rizqi eshiklarini ochib ber deb duo qilar ekan o'sha singlimning o'limi oldida qilgan duosini ijobati bu debdi de, haligi aka okay. so'ngra bir yosh qiz topib unga uylanib hayotni boshqatdan quribdi haligi hikoya qilib berayotgan doktora ayol o'sha erkak bilan ayolning farzandi ekan qizi ekan menga otam rahmatlik ammamning ismini bergan mana shu voqea otamni boshidan kechgan deb aytib beradi singlisini duosi singlisiga mehribonlik singlisiga hayot yashatib berish baribir bir onadan -bar tug'ishgan jigarlarning bir biriga mehribonchiligi va hokazo aksarimizda ham bunga o'xshash hodisalar ko'p bo'lgan opa singillarga mehribonchilik ularga yordam berish odatda to uylanguncha yo turmushga chiqqunlaricha aka uka opa singillar bir uyda yashashadi sig'ishadi bir ko'rpaga sig'ishadi bir qozondan ovqat yeyishadi ota onani uyiga hamma sig'adi ammo ota ona o'tganlaridan keyin hamma uy joyli bo'lgan lekin hammani boshini keyin qovushtirish qiyin bo'lib qolar ekan qovushtirish qiyin bo'lib qolar ekan ota ona o'tgandan keyin sekin sekin ota yurtga ota uyga borishingiz ham sekinlashib borar ekan aka singillar ukalar opalar bilan ko'rishish ham o'ziga yarasha sekin sekin oqibat yo'qolib borar ekan aslida oqibat yo'qolmaslik kerak aslida shuni saqlab borish kerak ota onani ruhi aynan mana shu narsadan shod bo'lar ekan farzandlarning hamjihatligidan ittifoqidan mehribonchiligidan shuning uchun erkak odam opasi va singlisi yo'lida hech dunyoni ayamas kerak ayoli ayoli farzand farzand u sizniki ammo e, opangiz yoki singlingiz sizning qorindoshingiz u u sizning jigaringiz ularni o'rni doim boshqa bo'ladi ularni duosini olishga harakat qilish kerak bu dunyo qizg'anishga hech ham arzimaydi birodarlar bu dunyo hech hecham qizg'anishga birovni dilini og'ritib pul bermasdan saqlab ayniqsa qarindoshingiz bo'lsa u dilni ortishga bu dunyo hech ham arzimaydi birodarlar